Karoçi, mana. Mana shunaqa gaplar. Indamay o'tirdim. Hamma gapiryapsin deb. Mana yog'och chiqargan mahsulot. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar mana Shukurjonga. Beramiz, xudo xolasa sizlarga ham. Negativchilar ham qolar biron kun. Hammaning ishlariga omad. Pastda nomer bor. Nomerga telefon qilib, kommentariyaga narx so'rab yozmasdan telefon qilasizlar. Bitta alo deganlaringni narxini sraz bilib olasizlar. Kommentariyaga yozguncha ketadigan vaqtlarga narxni bilib olasizlar, ko'ngillaringiz xotirjam bo'ladi. Mana shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, kimga bemalol murojaat qilaverasizlar? Mana o'rnatib, yurg'izdirib beramiz, xudo xolasa. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, razmeriga qarab, zakasiga qarab. Kamu kak. Kim nima biznes qilmoqchi bo'lsa, uskunalarni yetkazib beramiz hammaga. Hammaning ishlariga omad. Videolarimiz tarqalishi uchun like tugmasini bosinglar albatta. Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Ko'rganda ko'rishguncha, qadrdonlarim.